mashhur xandaq deb atalgan voqea bo'lgan payg'ambar alayhissalom davrlarida. Kofir va mushriklar to'planib Madinaga Nabiy alayhissalotu vassalom va sahobiy ikromlarni butunlay yo'q qilib tashlash uchun bostirib kelishadi. Shunda Salman Farsi radhiyallohu anhu ning maslahatlari bilan Madinaning atrofida xandaq qazishadi. Xandaq katta bo'ladi, eniga ancha keng, chuqurligi chuqur. Bir otliq odam kelib ustidan sakrab o'tish ehtimoli yo'q. Mabodo sakrasa ham ichiga tushib oyog'i sinadigan darajadagi holatdagi xandaq. Xandaq urushida xandaq kovlash jarayoni juda og'ir kechgan. Juda ham qiyin bo'lgan. Sahobiy ikromlar xandaqdagi xandaq kovlash jarayonini hikoya qilib berganda Nabiy alayhissalotu vasallamning o'zlari biror marta dam olmasdan biz bilan birga ishlaganlar deb rivoyat qilishgan. Hattoki kattakon bir xarsang tosh kelib qoldi. Juda ham katta edi. Har na qildik uni sindirishni, parchalashni imkoni bo'lmadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamni chaqiruvdik. Qo'llariga cho'kichni olib bir urdilar, ikki urdilar, uch urdilar. Har bir urganlarida bittadan katta o'zlarining mu'jizalarini gapiraverdilar. Rumni, Forsni mag'lub bo'lishini gapiraverdilar. Haligi tosh keyin parchalanib ketdi. Mashaqqat shunchalik edi. O'yda taomi bor sahobalar sekin borib o'yda ovqatlanib kelardi. Lekin taomi yo'q odamlar payg'ambar alayhisalom boshchiligida och qolib ishlashaverdi. Qamasa bo'lmasdi uni. Insoniyat tarixida unaqa katta xandaqni bunaqa oz muddatda kovlash bo'lmagan hech qachon. Sahobiy ikromlarning ixloslari Allohning fazli bilan bo'lgan u. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam och qolganlaridan qorinlariga tosh bog'lab oluvdilar. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu vaziyatni ko'rdilarida juda qiynaldilar. Bu qanaqasi bo'ldi? Nabiy alayhissalom och qoldilar. Hech kimga indamasdan o'ylariga borib, kichkinagina uloqchalari bor edi. O'zi kichkina edi. Rosa o'sha ochlikda 3 kishi yesa tugab qoladigan kichkinagina uloqcha. Borib so'ydilar, taomni tayyorladilar-da, sekingina payg'ambar alayhissalotu vasallamning o'zlariga ishtadigan qilib, "Yo Rasululloh, o'yda bir taom tayyorlagan edik. Shu falon narsam bor edi, shuni hozirladim. Bir taomlanib olsangiz" degan ma'noda taomga taklif qildilar. Nabiy alayhissalotu vasallamni sahobiy ikromlarga, atrofdagilarga bo'lgan rahmat ekanliklarini mana shu voqeada yana bir marta ko'rinadi. Hech narsa demasdan hammani qani ketdik dedilar. Butun xandaqda qatnashayotgan sahobiy ikromlarni hammasini boshladilar. Jobirning o'yida ziyofat bor. Ketdik dedilar-da atrofdagilarni hammasini boshlab bordilar. Jobir aytadilar-ki, "Endi men nima qildim? Seni onang tug'masa bo'lardi-ku." Nima gap bo'lsa o'zlarining haqlariga gapirdilar. Chunki ikki kishi yana ham sal nimaroq qilsa uch kishi esa tugab qoladigan taom. Nabiy alayhissalotu vasallam hammani boshlab borib, o'zlari qozonning tepasiga turib olib, bir chekadan solib beraverdilar, solib beraverdilar. Hamma to'ydi, yana ortib qoldi. Payg'ambar alayhissalomning mo'jizalaridan biri va u zotni rahmat zot ekanliklarining dalillaridan biri mana shu edi. Bitta o'zlarini Jobir sekingina hech kimga indamasdan chaqirib borib ovqatlantirmoqchi edi. Butun ishtirok qilib turgan hammani chaqirib borib, baravariga birga ovqatlantirdilar. Sahobiy ikromlarga, atrofdagilarga munosabatlari mana shunday edi.